بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. مكة المكرمة ده مسجد الحرام يقن ده صحابالر كورغازماس ديجان جاي اوچلجان يقن ده وشيرجة كرب بر صحابالرني حيات لرا فدائلق لرا بلان تانشيب چقلش يخشي foydali ma'lumotlar bilan tanishib chiqish tavsiya etiladi. Bu yerga kirgandan keyin juda ko'p ma'lumotlar bor. Hammasini sharhlab chiqish ham qiyin. Masalan, mana bu yerda hijrat xaritasi, payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning hijratlari xaritasi. Mana bu qizil rangdagi umumiy hamma biladigan yo'l tasvirlangan, ko'rsatilgan. Bu yoqdagi rangda mosh rangda payg'ambar sollallohu alayhi vasallamning hijratlari yo'li xaritasi. Ataylab boshqa yo'ldan yurilgan kofirlar ko'rib qolmasligi uchun. Keyin yo'lda qishloqlar bor, mashhur va mashhur voqealar bo'lgan, ro'y bergan joylarni ismi yozilgan. Uni shunday qilib hijrat qilib to Madina Munavvaraga yetib borgunlaricha qaysi yo'llardan yurganlar, o'sha haqida ko'rsatib qo'yilgan qisqacha. Bu yoqda Madina Munavvara haqida bor. Bu yerda yana ba'zi bir tarixiy yozuvlardan tasvirlar bor. Mana bu G'or Savurni tasviri. Tepada yashiringanlar Abu Bakr Siddiq bilan radhiyallohu anhu Rasululloh sollallohu alayhi vasallam. Bu xonada Madina Munavvara tavalludi deb nomlangan ma'lumotlar yozilgan va birinchi masjid qurilgani Madina Munavvarada hamma ilm markazi, tarbiya markazi bo'lganligi, sahobalarni birodarlik arqonlari bilan birodar qilinganligi haqidagi ma'lumotlar va ba'zi bir mashhur sahobiylarning hayotlaridan qisqa-qisqa lavhalar, keyin Madina Munavvarani xaritasi qisqacha tasvirlangan. Madinadagi mashhur vodiylar, mashhur xurmozorlar tasvirlangan. O'rtada payg'ambar sollallohu alayhi vasallam masjidlari, bu yoqda shimoliy tarafida Uhud tog'i haqida, bu yerda hijrat Nabaviy haqida qisqa bir video lavha tayyorlashgan, shuni qo'yib qo'yishgan. Ana 5-chi xonada Uhud qissasi, Uhud g'azoti qissasi va shahidlar haqida ma'lumotlar tasvirlangan. من المنافقين 300 مقاتل بقيادة عبد الله بن أبي بن سلول وبقيادة نبوية فلاح أسكر النبي صلى الله عليه وسلم جاعلا جبل أحد خلفا وجيش المشركين أمامه فحمى ظهر المسلمين وميمنتهم بجواب.
وسلم هما تيماني أمر بالصعود على جبل الأيمن لحماية ميسرة المسلمين ورهبهم، وأمرهم بعدم النزول من الجبل. تقارب الجمعان وتدانت الفئتان، وآلت مرحلة القتال، وبدأت المبارزة فضحة قوة الجيش المسلم، ولاحت أنوار الانتصار وتزعزعت قريش حتى ولت هائمة. المشركين فنزل منهم عطاء لجمع المنام وخالفوا امر الرسول صلى الله عليه وسلم، فوقعت حكمه الله وتقديره. وفي هذه الاثناء لمعت فكره العوده لدى قائد فرسان المشركين خالد بن الوليد، فاكتف من خلف جبل هما وانقض على مؤخره تستشهد 70 من أصحاب رضي الله عنه. وأشيع بأن النبي صلى الله عليه وسلم قد قتل، وانسحب الجيش المسلم نحو الشام، وأصيب رسول الله صلى الله عليه وسلم فكسرت رواحيته وشج وجهه وكل شفته، فقال بقلبه الرحيم: اللهم اغفر لقوم فإنهم لا استبسل الصحابة في الدفاع عن النبي صلى الله عليه وسلم، وسجل التاريخ صفحات من النور بالتضحيات والفداء لرسول الله صلى الله عليه وسلم. وانسحب جيش المشركين تاركين لهم المعركة، لم يحققوا أهدافهم. في هذه الميادين يحكي التاريخ